Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va YouTube kuzatuvchilar. Akalar, bugungi videomiz maxsus bo'ladi inshaalloh. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, havas qilgan, niyat qilgan akalarimiz bittadan like bosib qo'yinglar inshaalloh. Hammani xonadonida mana shunaqa toza arasha ko'p ko'p boqishlik nasib qilsin, akalar. Bugun hafta kuniga payshanba, 12 iyun 2025 yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Oxirigacha ko'ringlar, bir dona qo'chqor, bir dona sovliq qo'yimiz bor. Xudo xohlasa, to'liqroq va batafsil ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha olib berishga harakat qilamiz. Xo'p, bu sovlig'imizda, akalar, yoshiga keladigan bo'lsak, yoshi qo'zi, bir 7 oy atrofidagi qo'zi sovlig'imiz bor. Qaranglar, mashalloh. Tozasini, toza arashan, liniyasi aniq qo'y boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Qo'yni qaranglar. Oldi tushlari tomonlama kelishgan. Mana, zo'rini boqaman degan akalarimizga. Dumba разрез lari, quloq, горбонос lari, hamma joylashuvlari zo'r. Ishqibozlari bo'lsa sotiladi inshaalloh. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 80-81 atrofida. Mana, oldi tushlarini qaranglar, mana. Simjun inshaalloh. Judayam chiroyli. Mashalloh. Xo'p, akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, buni oxirgi narxini aytamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Buni narxi, akalar, xo'p, oxirgi narxini aytamiz. 600 dollarga bo'lsa, доставка si mutlaqo tekin yetib boradi sizlarga. Ammo toza narsa, puliga arziydi. 600 dollar, доставка si mutlaqo tekin. Aloqa chiqinglar, shoshilinglar, bo'lmasa keyingi partiyalar. Akalar, mana ikkinchi partiyamizga arashan qo'zi qo'chqor istab yurgan akalarimizga mana bir dona toza, liniyasi aniq arashan qo'zi qo'chqorimiz. Qo'chqorni qaranglar, mashalloh. Dumba разрез lari hamma tomonlama kelishgan qo'zimiz идеальный holatda. Xudo xohlasa, metr плюс bo'ladi. Demakki, zoti toza. Mana shu qo'y hali 2,5 oy, 3 oylik qo'zi qo'chqor. Dumba разрез lari, quloqlari, hamma joylashuvlari zo'r. Mana, qo'chqorni ko'ryapsizlar, a? Maza qilib ishqibozchilikka boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Oyoq qo'llari hamma tomonlama kelishgan, dumba разрез lari, xudo xohlasa, yaxshi qo'chqor bo'ladi. Qo'chqorni qaranglar. Jonivor. Mana. Yurishini qaranglar. Mashalloh. Hop, aloqa chiqaverasizlar, akalar, buni narxi, oxirgi narxi 550 dollarga, доставка si mutlaqo tekin sizlarga yetib boradi. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaveringlar. Shoshilinglar, bunaqasi kamdan kam. O'zi tulaydigan sortdan, to'shini bilasizlarmi? O'zi tulab, mana dumbadan sekin tulab, o'zi tushib ketadi.